Farishtalarning vazifalari haqida so'z ketar ekan, jannat va do'zaxda ularga qanday yumushlar yuklatilganligi bizni qiziqtirdi. Alloh taolo Zumar surasida Vasiqal ladina taqav robbahum ila jannati zumara hatta idza ja'uha va futihat abwabuha va qala lahum khazanatuha salamun alaykum tibtum fadkhuluha khalidin. Va robbilariga taqvo qilganlar jannatga guruh guruh qilib olib borildilar. Toki unga yetib kelgan chog'larida uning eshiklari ochildi va uning qo'riqchilari ularga sizlarga salom bo'lsin, xush keldingiz, biz unga abadiy qoluvchi bo'lgan holingizda kiring dedilar degan. Ushbu oyati karimadagi jannatning qo'riqchilari farishtalardan bo'lib ularni xazana deb ataladi. Alloh taolo Ra'd surasida quyidagilarni aytadi. Jannatu adnin yadkhulunaha va man salaha min abaihim va azvajihim va zurriyatihim val malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab. Salamun alaykum bima sabartum fa ni'ma uqbat dar. Adn jannatlaridir. Unga ular va ularning otalari, jufti halollari va zurriyatlaridan solih bo'lganlari kirarlar. So'ngra ularning huzurlariga har eshikdan farishtalar kirib, sabr qilingiz. Sabr qilganingiz uchun sizlarga salom bo'lsin. Bu oqibat diyori qanday ham yaxshi derlar. Adn jannatning nomlaridan bo'lib, lug'atda istiqomat joyi, istiqror o'rni ma'nolarini anglatadi. Demak, mazkur aql egalari, mo'min musulmonlar o'sha sifatlarni o'zlarida mujassam etib, bu dunyoda ularga amal qilib yashab o'tganlari uchun qiyomatda adn jannatlariga kiradilar. Unga ular, ularning otalari, jufti halollari va zurriyatlaridan bo'lganlari, solih bo'lganlari kiradilar. Mazkur jannatga huzur halovatlari yanada to'liq bo'lsin uchun ota-onalari, er yoki xotinlari va o'g'il-qizlari ham qo'shilib kiradilar. Ammo sharti bor. O'sha ota-onalar, jufti halollar va zurriyatlar ahli solih bo'lishlari kerak. Ahli solih bo'lmasalar kira olmaydilar. Adn jannatlari katta ne'mat. Unga kirganlar ulug' maqomga erishadilar. Unda ko'z ko'rib quloq eshitmagan ne'matlardan bahramand bo'ladilar. Buning ustiga ularning huzurlariga har eshikdan farishtalar kirib, sabr qilganingiz uchun sizlarga salom bo'lsin. Bu oqibat diyori qandoq ham yaxshi derlar. Bu esa ularning huzurlarini yana ham ziyoda qiladi. Inson bu dunyoda ham biror ne'matga erishsa huzurlanadi. Ammo yaqin kishilari uni o'sha ne'mat ila muborakbod etsalar, huzur yangilanadi va yanada ziyoda bo'ladi. Ularga farishtalar salom berib, xizmat qilib tursalar, nur ustiga nur bo'ladi. 4. Farishtalar do'zax ishlarini va uning ahlini jazolash vazifasini ham bajaradilar. Alloh taolo Muddassir surasida aytadi: "Va ma adroka ma saqar?" لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر يعني وسقر الملك نسنجا نما بردرده U boqiy qoldirmas va tark ham qilmas. U terini ko'p kuydiruvchidir. Do'zax sohiblarini farishtalardan qilganimiz
va ularning adadi ham faqat kofirlarni sinash uchun, kitob berilganlar ishonch hosil qilishlari uchun va iymonlilarning iymoni ziyoda bo'lishi uchun, kitob berilganlar va mo'minlar shak shubha qilmasliklari uchun va qalblarida kasali borlar, ya'ni munofiqlar va kofirlar Alloh bu bilan nima misolni iroda qildimoqchi deyishlari uchun. Shundoq qilib, Alloh xohlagan kimsani adashtirur va xohlagan kimsani hidoyatga solur. Robbingning askarlarini o'zidan boshqa hech kim bilmas va u do'zax bashar uchun eslatmadan o'zga hech narsa emas, degan. Ushbu oyati karimalarda Alloh taolo nima uchun do'zaxning xizmatkorlari farishtalardan bo'lgani va nima uchun ularning soni 19 ta bo'lganini bayon qilib bermoqda. Chunki kofirlar tomonidan bu masalada ko'tarilgan shov-shuv shuni taqozo qilgan. Shuning uchun ham Makki qisqa-qisqa oyatlar ichida birgina ushbu uzun oyat kelmoqda. Alloh taolo bu tushuntirishni boshlab oyatning avvalida do'zax sohiblarini farishtalardan qilganimiz va ularning adadi ham faqat kofirlarni sinash uchundir, demoqda. Bu birinchi hikmat. Do'zax sohiblarini 19 ta farishta bo'lishi kofirlarga fitna soladi. Darhaqiqat shunday bo'ldi ham. Abu Jahl, sizlardan 100 kishi ulardan bittasini ushlab olib, do'zaxdan qutulib chiqishdan ojizmisiz, deb masxara qilib kuldi. Yana shunga o'xshash boshqa gap so'zlar bo'ldi. Umuman ushbu masala kofirlarning o'z kufrlarida chuqur ketishlari uchun fitna bo'ldi. Do'zax sohiblarini 19 ta farishta qilishning ikkinchi hikmati kitob berilganlar ishonch hosil qilishlari uchun. Ya'ni yahudiy va nasroniylar Muhammad sallallohu alayhi va sallamning haq payg'ambar ekanliklariga va Qur'oni Karim haq kitob ekaniga to'la ishonch hosil qilishlari uchun. Chunki ayni shu gaplar ahli kitoblarga nozil qilingan ilohiy kitoblarda ham bor edi. O'sha gaplarning Qur'oni Karimda ham kelishi ularning ishonchini orttirar edi. Do'zax sohiblarini 19 ta farishta qilishning 3-chi hikmati iymonlilarning iymoni ziyoda bo'lishi uchun. Chunki payg'ambar sollallohu alayhi va sallamning keltirgan xabarlari sodiq ekanligi Tavrot va Injil tomonidan ham tasdiqlanganini bilib, mu'min musulmonlarning iymoni yana ham ziyoda bo'ladi. Do'zax sohiblarining 19 ta farishta qilishining 4-chi hikmati kitob berilganlar va mu'minlar shak shubha qilmasliklari uchun. Bu oldingi gaplarni ta'kidlash uchundir. Ya'ni ahli kitoblar va mu'minlar do'zax sohiblarining 19 ta farishta ekanligi haqida ishonchlariga hech qanday shubha qolmasliklari uchun. Do'zax sohiblarining 19 ta farishta qilishining 5-chi hikmati qalblarida kasadi borlar va kofirlar Alloh bu bilan nima misolni iroda qilmoqchi deyishlari uchun. Munofiqlar va kofirlar xuddi shu gapni qayta-qayta aytdilar. Oyati kalimani so'ngida Alloh taolo shundoq qilib, Alloh xohlagan kimsani adashtirur va xohlagan kimsani hidoyatga solur, deydi. Do'zaxning xizmatini qiluvchi farishtalarni azaboniya deyiladi.